150 kilo atrofida juda ham chiroyli холодец larimiz tayyor. Iftorliklar uchun o'ta kuchli. Marinovka go'shtlarimiz. Yormazor go'sht markazini tanlashliklari uchun bir qancha sabablar bor. Ko'rib turgan o'ta go'zal go'shtlarimiz narxi 109 900 so'mlikligi. Quyon go'shtlari, индюк, xo'roz, индюшка, barcha turdagi go'sht mahsulotlari borligi. Yormazor kolbasalari hamda pishgan go'shtlarni barcha turdagisi borligi. Qora qo'chqor go'shtlarini barcha turdagisi bor. Bundan tashqari narxi 149 900 so'mdan boshlanishligi. Dandana biqinlarimiz, laqimlarimizni har bir kilosi nechi pul? 139 900 so'mligi. Quyon go'shtlarimiz har bir kilosi 89 900 so'mdan. Mahalliy xo'rozchalarimizni bir kilosi 74 900 so'mdanligi. Mahalliy hollarda qolgan yurak почка lar, til tuyoqlar, barchasini sizlar uchun arzon narxlarda beramiz hamda sifatli qilib yetkazib beramiz. Yormazor go'sht markaziga kelinglar, xohlagan go'shtlarni xarid qilinglar. Seshanba tongidan 100% sizlarni kutib olish uchun tayyormiz.